Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Besharg'us kanalning ishqibozlari mana sizlarga Bia Gomez Kaliforniya qizil cho'l changi haqida gapirib o'tamiz. Bizda sotiladigan cho'l changlarimiz bor. Mana xaridorlar kelaversa shu haqida gapirib o'tamiz. Mana adresimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Uzun qishloq. Yangi hayotmidi? Go'shli, ha, go'shli yer. Yangi hayot. Mahallasidan. Mana hozir obunachilarimiz kelgan ekan, ishqibozlar. Mana hozir sotishga mana nima qilib, mana ko'rishlaring mumkin, hozir sotilyapti mana. Kvadratini qanchadan bo'ldi? 1.5. Mana 1.5 milliondan kvadrat sotilyapti mana. Qo'shimchasi bor. Nechta yashik bo'lyapti mana shu yashikda? Mana. Bitta bonusi bor-da, 1 kvadrat. 1 kvadrat olganga bitta yashik bonusi bor. Mag'lishitni solaveraman. Telefon raqamlarini aytib yuboring. 94lik 109 44 47 mana ishqibozlar bo'lsa telefon qilaverasizlar, mana shu yerda 500 kvadrat sotiladigan joy bor mana. Ishqibozlar bemalol kelib telefon qilaverasizlar. Dastavkalari Farg'ona bo'yicha bepul. Toshkentdan uyog'iga 5 kvadrat olganga besplatni olib borib joylashtirib, o'rnatib berib kelamiz. Keyin Telegram orqali ko'rishib sizlarga ma'lumotlar haqida bemalol tushuntirib beriladi. Yoqqan bo'lsa videolarimiz like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sog' bo'linglar.